Ha, Jajo aka maqtagan besh barmog'i shumi aka? Keldi, keldi. Bay, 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 bay. Mana ko'rsatdi. Suylar bilan qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Alloh rozi bo'lsin. Mana qarayotgani ko'rsating. Kattaligini qara. Otniki aka bu. Gap bo'lishi. Вообще gap bo'lishi. Mana qarang, o'rtoqlar, voy, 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 voy. Ming bor uzoq kech bo'lganda qorningiz ochilib video chiqib qolsa, ayb manda emas. Man xamirlarni ko'rsatib bergan. Voy, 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 voy. O'zimni so'linglar olib ketdim. Voy, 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 voy. Bitta qarang oching. Voy, o'rtoqlar, mana qaranglar. Ha, bismillah, olib ketib. Mana qaranglar, ichidan chiqqan свежий qaranglar. Ikrom akam o'zlarini ko'rsat. Aka, vazn tushuntirib bering, vazn. Manzil Cherniyevkada Ikrom beshbarmoqchilar hamma biladi. Xudo xohlasa o'rtoqlar ikkaverasizlar, hozir profillarni qoldirib, nomerlardan bittasini yana yaqin bo'lib ket. Mana qarang. Voy, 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 ishtahani yomon ochyapti-yu, ha. Bay, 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 bay. Karakani qarang, karakani. Hammanglarni kutamiz, xudo xohlasa kelaverasizlar. Mana shu videoni sovuq kunda tushdi-ku. Besh barmoqga yana boshqa o'rtoq jo'natib qo'ying. Jigar, qachon Ikrom besh barmoq deysiz, ha? Ha, Jajo aka nima bo'lyapti aka? Allohning shuru вообще mazani qochib tashladi. Shunaqa o'sha qazilaricha, xamirlari. Вообще shu qizarib ketdi odam bor. Bosh gap bo'lishi mumkin ekan bor.